Yangilikni bombasi, hurmatli obunachilar. Buni qarang. Hamma yumshoq poya chiqarsa, biz bunaqa qattiq material chiqarib beramiz. G'o'za poyani ham tashlang. Paxta tersang chanog'ida qolmasin deydi. O'chiring aka. O'chiring, boshlang. Aka, siz o'chiring. Bir oy bitmadi. O'chiring. Qo'y boqaman degan akalarimiz uchun bug'doyni tayyor diravilkasi. Buni qarang. Somonni olib o'ting boy aka. Shunaqa ham mehnatni oson qilib qo'yadimi svarchi akalarimiz, obunachilar, sizlar uchun. Somon tashlang. Aka, bo'l, to'xtating siz. Tashlang somon sirasi. Hurmatli obunachilar, o'zinglar xolis bahoni beraverasizlar. 10 minutlik ishingizni 3 minutga yengillashtiradi. Vaqtingiz ham tejamli, xudo xolasa. Buni qarang. Bo'ladi aka. Bo'ladi. Hurmatli chorvadorlar, hurmatli bozor shamolini kuzatuvchi qadrdonlar. Molingiz ko'pgina rasxod qilib yuboryapti, tashlasangiz. Mana mashina oling, narxi ham bomba. Bu qarang, mana uni qarang, bu qattiq materialni qarang. Silius ham Jaguar bor-u, Jaguar ham xijolat. Buni qarang. Makkani qarang. Bitta zo'r biznes, yangi ko'rayotgan obunachilarimiz uchun. Bitta shunaqa dirabilka oling. Har kuni 500 kilodan, 500 kilodan chiqarib mahallangizga, do'koningizga berib turing-da. Mahallangizga, do'koningizga. Mana shu ham bitta zo'r biznes. Xo'p, atala qilaman degan aka ukalarimiz uchun. Akalar, bitta bahoni beringlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube chorva ishqibozlari, bozor shamolini kuzatuvchi qadrdonlar. Hurmatli obunachilar, 2025-yil 14 noyabr, hafta kuniga juma. Akalar, sizlarni charchaqlaringni yengillashtiraylik deb bir zerikib turgan obunachilarimiz uchun bir yangilikni idealini qilib qo'ydik. Farg'ona viloyati Yazovon shahrida sentrga yaqin joydamiz. Lider brend ostida dirabilka ishlab chiqarish optimidamiz. Narxlarni Sanjar yondiraman bugun, siz keling dedi. Aka qo'ying, ovora qilmang meni uzoq joydan desam, siz keling, kelganingizga afsus qildirimman dedi. Videodan uzoqlashmang, bir dona like bosing, videomizni tezda podelitsa qilib qo'yaverasizlar. Boy aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sanjarga obunachilar yaxshimisizlar? Bormisiz aka? Borman aka. Nima uzoqlashib ketdik? To'g'risi ulgurmay qoldik. Ha, xudo xolasa bugun ham mana shunaqa bo'ladi. Bugun xudo xolasa shunaqa bo'lsin. Bugungi Qizdiryapsiz-ku? Bizga xudo xolasa katta yangiligimiz bor. 2 million 600 ming, 2 million 700 minglik drabikalarni 2 million 100 ming so'mdan qo'yib yubordim. Iye. Xalqimiz faqat bittadan like, bittadan kommentariy yozib tursa, bundan da universal drabika narxini sindirib beraman. Kerak bo'lsa 1,5 millionga ham o'tga safar chiqardingmi? Chiqardi. Zakaz qilsa qilib beraman. Faqat quruq o't chiqaradi. 1,5 million drabilkamiz bor. Joningiz sog' bo'lsin. Hurmatli obunachilar, hurmatli chorvadorlar, akalar, ukalar, o'tgan safar video qilganmiz. Hozir 20 mingta odamga qarab prosmotr ketyapti. Olgan odamlar xudo xolasa minnatdor. Nimaga yana keldi? Nimaga chaqirdi? Obunachilarimizni bir madaniy hordig'ini chiqaryapmiz. Qo'l mehnatini somonni bitta jodida ishlayman desangiz yarim soat vaqtingiz ketadi. Bitta jodini ishini soatingizga qarab qo'yib 3 minutda bitta piriz chiqarasiz. 3 minut vaqtingiz ketadi. Zato chorvangiz maza qiladi. Mana bu narsadan molingiz nushtiq ham chiqarmaydi. O'zingizni cho'ntagingizga ham foyda, прибыль tomoni ko'p. Boyagi endi motorini, kafolatlarni yangi ko'rib turgan obunachilarimizga bitta bering endi, aka. Обзор qilib beramiz. Universal дробилка. Hop. Katta выпуска si. Hampalar kattalashgan 53 ga 53. Ovozlar kattalashgan varianti. Kichkina emas. Kichkina deb o'ylashmasin. 45 kilolik bug'doy, makka 45 ga sig'oradi. Asosiysi sepkalari To'rtta. to'rtta mana. Bir xilgina uchta qilyapti. Biz ham qilsak bo'ladi, uchta qilib, ikkita u oyog'ini olib qo'ysa ham biz 100 ming, 150 ming so'm biz yutamiz. Lekin Yutiladi. bizga kerak emas. Kam kam xo'ra hamisha xo'ra. Joni sog' bo'lsin. To'rtta sepkasi bor набор ida. Bu sotali makkaga, bu bug'doyga, bu qo'y bor, bu mol boqib beradi. Eng asosiy фишка si biz дробилка lar sepkalar yonidan tushadi. Bu ключ oqtar yo'q. Qiyinchilik yo'q. Qiyinchilik ham bir. Gap yo'q. Aka bo'lib yo'q, unaqa narsalar bizda yo'q. Bir kishini ishi. Bir kishini ishi. Gap yo'q. Sanjarbek, eng ходовой ketayotgan дробилка larimiz shular. Заказ qilishsa, bundan arzonroq qilib beramiz. Hozir eng ходовой ketayotgan дробилка miz 3 kilovattligi ketyapti. Keyin 4 kilovatli original ketyapti. Hop, bular necha kilovat? Bu hozir 3 kilovattligi 2 Gap million yo'q. 100 ming so'mdan joyimizda chiqayotgan narxlar. Оптом narx. Narxlarda. Kattasi kerak menga, o'sha 6,5 kilovatligi kerak desa, u 2 million 500 ming so'm 4 kilovatga beriladi. Gap yo'q. Hurmatli chorvadorlar, akalar, ukalar, bugun ko'rasizmi, erta ko'rasizmi, qachon ko'rsangiz ham mana shu nomerga telefon qilib, "Aka, дробилка kerak edi" desangiz, ishingizni bitkazib beriladi. Bu bir. Ikkinchisi, eng zo'r varianti оптом narxda. Ikkinchi qo'lga o'tib yo uchinchi qo'lga o'tib olmayapsiz-da, bu narx qo'lma-qo'l, misol 2 million 100 mingdan chiqqan narsani magazinga borsangiz 2 million 600 ming deydi. Siz 2,5 ga olasiz yo 2,4 ga olasiz yo 2,3 ga olasiz. 200 ming, 300 ming foydasini qiladi. Оптом joyida oling, доставка sini nima qilib berasiz? Доставка siga kelishilgan holda qo'shiladi. Mana Gap yo'q. Bunisi mana 4 kilovatli, o'sha original hamma. Yonma-yon. Bir xil. Bir xil. Bu 4 kilo o'sha baquvvat motor. Bu o'sha eng ходовой ketayotgan дробилка miz. Gap yo'q. Joylarga qarab доставка larga kelishamiz. 2 million 500 ming so'm 4 kilovatli, 2 million 100 ming so'm 3 kilovatli joyimizda chiqayotgan narxlari. Pichoqlari 18 talik qora segment, yaxshi kombayn pichoqlar qo'yilgan. Kafolat berasiz. Motorigachi? Motorni o'ziga 1 oy garantiya beryapmiz. Дробилка ni o'ziga 1 yil garantiya beryapmiz tishlari bilan, Gap yo'q. pichoqlari bilan. Hurmatli дробилка oqtarib yurgan akalarimiz, ukalarimiz, yaxshi оптом joyga kelganmiz. Xudo xolasa kelib ustida ko'rib, misol ishlatib olsangiz ham tavsiya qilaveramiz. O'zinglar xolis bahoni beraverasizlar. Shunaqa дробилка oqtarayotganlarga videolarimizni поделиться qilib, Telegram, WhatsAppdan aloqaga chiqaverasiz. Tog'dagi obunachilarimizga ikkita uchta olsa, доставка si ishda qilib berasizmi? Ikkita uchta olib qolsa, bitta joyga misol, yo'inki bir qo'shni, aka uka, qarindosh bor aka. Birinchi 10 ta telefon qilgan odamga katta 2 million 700 ming, 2 million 800 ming ketayotgan дробилка mizni kattasini tanlanida qilib beraman. Gap yo'q. Kattasini. Gap yo'q. Hurmatli akalar, ukalar, chorvadorlar, ishqibozdan aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga kattakon rahmat deb qolamiz. Qisqa va lo'nda chiroyli video qilib berdi degan umiddamiz. Bir dona like bosib, o'z yaqinlaringizga jo'natib qo'yasizlar. O'zingizlarda ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka, bozoringiz bersin. Telefon qilgan qaytar meni. Qaytarish yo'q. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.